Yo'q, salom do'stlar. Bugun sizlar bilan 10 kilometr olamiz. Bugungi mehmonimiz Pixel va Hammaga assalomu alaykum. Simple aloqada bo'lmay qolish mumkin. Aloqada bo'lmasdan ketdi, o'tiringlar jigarlar. O'tiringlar, o'tiringlar. Ketdi. O'tiring, o'tiring, o'tir Simple. Ha, ketdi. Bugun do'stlar ikkita mashina oldik. Men o'zimga ham mashina sotib oldim. Bosyapmiz mana. Ya, men qolib ketdim. Lekin yetib olaman. Ben bos. Qiziq qizig'i yo'q. İyi mashina urib oldim. Ya, ala orqadaman. Reni bosdi nima Okey, bo'ladi? Anga reni bosdi. Dvigatelь. Nimadir zavod. Uy, ketdi, нормальный zombi quyiladi. To'xta, men bratni olaylik. To'xta. Men 8 kilometr. Zombi. Kel, kel, kel. Mana yoqqa kel. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. To'xta. Qara. Simple men mashinaga Baribir. Yo, sanga o'tib olsinmi? Men buni olaman. Sanga o'tib oling Simple. Men narigi mashinaga o'tib oling. Men bu akani olaman. Narigi mashinaga o'tib oling. Men anaqa ko'nikdi bajarishim kerak. Aloqa O'tirmayapti. O'tirmayapti, mensimayapti. Rolga o'tirdi. Ketdi, ketdi. 4 kishi bo'ldik do'stlar. Davay. Ishini nimagadir yoqdi. Biroq yo'lda tushib qoladilar. Biroq 1000 kilometrda tushib qolishlari kerak. Necha kilometrda? 1000 kilometrda tushib qoladi bular. 1000 kilometr. I 1000 kilometr yoki 2000 kilometrda tushib qoladi. Yo'qsami? Kel, voy voy. Voy. Mashina nimani tez yuradi? Aja o'ldik, o'ldik, o'ldik. Nimadir boshini. Qumboron. Uyma. Nimadir boshini o'lib qolish kerak. Bu mashina suti ochuv-ku. Qora. O'shancha qora ochyapti ancha. Men terlab ketdim, men terlab ketdim. Qara, videoda ko'rasan, terlab ketdim. 10 kilometr yurgan, 10 kilometr, 10 kilometr yurgan. Mana terlab ketdim. Terlab ketdim ulan. Rul o'tirib terlab ketdim. Terlab ketolsam, voy. Necha metrda? Necha metrdasan? Men 2000 dan. 1700. 2000 dan. 1700. Aslida to'xtayman-da, anaqasi. Sallam kutaman. Menda. Otlar qo'shilib turing. Otlar, otlar lekin kamdan kam chiqadi do'stlar, benzin kam bo'lsa, hozir otga o'tirib olaylik. Chunki kamdan kam chiqadi. Na ko'ra bor otga yursak. Shuncha video chiqadi. Jon ketish. Video shortsda chiqaraman do'stlar. Shu like bosib, kommentariy yozib, obuna bo'lib qo'yinglar. Hali to'xtaymizmi? Yaxshiroq joy topsam to'xtaymiz. Yaxshidan o'tib ketdik-ku. Nechinchi kilometrdasan? 3000, pastda 3000, 2900 daman. Men 2600 daman. Voy, to'xtaymi? Yuraver, yuraver, kontent. Olasak, video cho'ziladi. Mana bitta urishamizmi? Mana bitta urishamizmi? To'xta, men kutaman sizlarni. 3300 da, 3400 da. Bitta joy bor ekan. 3450 dami? 3900 ekan. 3500. Men sizlarni kutyapman. O, ani katta joydami? Ha? O'shani. Narsa yo'q. Ketaveraymi? Yuraver, yuraver, ketdi. Ketdi, usholmaysan, usholmay yurib ketasan. O'lib ketamiz. O'lib yurib ketamiz. Simple yo'q, yo'l yetdi. Davay. 4000 kilometr. 4500 yurdik-a, day, 4500 dan o'taylik. 4500 da mashina yurmay qoladi. Ayrim to'xtamaymiz. Mashina tutamaguncha to'xtamaymiz. Shu 4500 joydan o'tib ketdimmi? 4500, shu 4500 joydan o'tib ketdim. Hech balo yo'q. Qatdan tekshirishdan unchalik. Ha? Unchalik, unchalik. 4700 ga kelib qoldim. 4700. 4500 ga keldim endi. 300 kilometr orqaga yuribsan hali. 300 kilometr. Vo, ana joyga keldim men, sekinroq yurish kerak. O sekinroq yuraver yani. Nimada 5000 kilometrga yaqinlashgan sekin yurur. Chunki orqadan yasamay. O benzin, benzin. Benzin. Sekin kel, sekin, sekin. Ko'prik bor. Bitta sen bitta benzinni sen ol, bitta benzinni men olaman. E, e, Ol bitta benzinni sen. Qaysi benzin? Mana qo'yib, mana qo'yib qo'y. Hali kerak bo'ladi. Mashina tutadi. Yo'q, uy, mana tormoz вообще ishlamas ekan, tormoz yo'q. Xavfli, xavfli yurishlar qoldi bo'ldi. Men o'tdim. Наоборот, xavfli qoldi. I, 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 yaxshi tushib ketmadim. Birinchi marta o'ynaganimda tushib ketardim. Faqat chetdan. A, birinchi marta Boshqa mana joyi o'tganda yo'q. shu mana bu yerda urushamizmi? Mana bu yerda urushamizmi? Lekin mashina beradi-ku, katta mashina beradi. Yusuf. Tushganingni foydasi yo'q. Katta mashina nima qilasan? Дорожный ga yurasan. E, ana aka tushib Ha, qoldi, ana aka tushib qoldi, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ketdi, sanga mashina beriladi. O'sha yerda o'zini bekatib, Damn. bo'ri bo'layaptimi, mani? I, man jonim ketyapti. O'ldim man pastga. To'xtab qoldingmi Ha, bo'ldi joyingda? yana. Yo'q, o'lmadim, o'lmadim. Keyin yana jonim to'lyapti. Man Jonim ketdi, Mayli, ketdi-da, yana shunday. to'lyapti. Da 10 ming, 10 ming yuramiz, va'da beraman. 10 ming va'da berishimiz mumkin. Zombilar yo'ldan chiqib o'ldirib tashlash mumkin. Yo'q, mani katana, dробовик har xillari bor. O, rekord endi 15 ming kilometr yursang nimadir? I, o, yaxshi, yaxshi. O, shu an bitta katta joyga kirib ketayotgan paytim qoldim yuribdi. Shu. Yo'lda ko'rib bo'lmayapti. Ko'rinmayaptimi senga? Neyse, mayli, mashina sekin yuryapti. Lekin mani Uy mashina bor ekan, normal uy bor ekan, ketadi. lekin o'tib ketdi. U garajda mashina bor ekan bizadagi. O'tib ketdim man. Yo'lni ko'rmayman, to'xtaymizmi? Yo'lni ko'rmayman. Nechinchi kilometrdasan? Ha? Man yo'qoldim. Ha, man 7500 daman. Ha, man endi ketyapman 7500 ga. Lekin 8000 mi 9000 kilometrdan keyin вообще уже o'tolmaysan. Adashmasam 9000 kilometrdan. Стоп, 4600 стоп. Shu benzin quyib olaylik. Ama oldiga Ha, bo'ron bo'layotgan ekan hozirdan o'tib ketadi. Ha, o'ldik, o'ldik, почти. De, Agar o'tolsa o'tdi. To'xta, Bo'lmadi, to'xta, mana keldi, to'xta, keldi. benzin quyib olamiz. Стоп, mana shu yerda. Bo'ldi. Benzin quymaysan? Qani, motorni tekshirib. O, bitta ekan. Ha, 6000 bor ekan bunda. Benzin уже qolmabdi. 9000 Bir mashinam yurib ketyapti. Hozir. 5 litr. Ortiqchasini Tushadi. olib qo'y, ortiqchasini olib qo'y, ortiqchasi kerak bo'ladi. Uy, motor yurib oldim. Motor 4 litr bo'ldi, motor ham 4 litr. Yana ortiqcha Dai, qanchalik do'stlar. qolib ketdi deb. Ketdi. Oy, 76, 67. Bo'ldi, mana mashina bo'ldi, benzin do'stlar olamiz. Bir joylab qo'yaman. To'xtab tur, kutay. Ol. Kataning kerak bo'ldi. Mana ketdi. Nima mashina yurmayapti? Mana shu bak. E bo'ldi, orqaga bitta orqaga yubor, bitta orqaga yubor. Bitta orqaga yubor. E, orqaga yursam ham bo'lmasdi. Buni orqaga yursang nima yuborsin? Ha, yurmayapti, xolachim o'zing. Kelmadi. Qani, shu Mana. Ручной tortib qo'yib yurmayapti deyish mazzami? Shunga yetarli bo'ling. O bitta orqaga yur. Oldinga yur. Bitta Bitta oldim. Sari kuchtab ketdi qarang. Bildim. Maniki to'g'risi yurmayapti. Shunday tortib qo'ygan. Shunday tortib qo'ygan. Qoch, bir tortilmagan. Yurdilar. Yoki bekor menga soldimmikin? Ha? Bilmayman. Uy, mana bu yerda 0.8 litr qolibdi. Yonidagida balki o'shangadir. Mana bunisini qara, yonidagi kichkinani. To'xta, nimadir ne to'qilgan. Mana hozir shon vahshiy 0.8 edi. 0.8 kichkinasi bor. To'xta. Mashina tortib ketdi. Nima o'zini yuryapti-ku? Balon. Art balon chiqdi. Balon bilan yuryapti, lekin vaqt ozgina bo'lsa. Benzin bor. Voy, kim oldi endi yurayotgan sanga. To'xta, ancha nima bilan o'ynayman? Shuni. Qani qochchi? Motor olib qo'ydim. Nimadir tutilmagan. Sizlardan shuni so'radim, kommentariy yozib qoldiringlar. To'xta, bu oldiga yonmi? Oldiga mashina unaki tortib ketdi. To'xta. Men ketdi, o'tir manikiga bitta. To'xtab tur, balki baliq. Maniki tortib ketdi, chiqib ketdi, bo'ldi, ana chiqib ketdi, ikkalamiz o'ynaymiz. O'tir manikiga bo'ldi. To'xta, boring, nima qilib kontent ikkina qilolmas ekan. Ketib qoldinglar, qochsa haydab bo'larmiki? Orqaga qayt. Yavim yuriydi. Men otda borardim, хотя бы. Ha? Хотя бы otda borardim yurib bo'lganda otda. Otda prosta hali shamol bo'lsa joning ketadi-da, shunisi minus. Otda vaqtinchalik yurish kerak. Otda ot tezroq yuradi. Menda boshlandi, boyi kasal menda boshlandi endi, meni mashinamda. Ey bo'ldi. Mashina o'zidan o'zi o'chib qo'yibdi. Kasallik. Aro ot yo'q, yarim. Mashinani Ama o'lama. Yedi bu mol. Ya bizaniki yuradi, bu mashina yuradi, chunki bu tutyapti-ku. Biz ozgina mashina. To'xta, mana bitta mashina bor. To'xta, mana shu to'xta. Mana shu tigilar bilan urushib chiqaman ham qornim och. Da, men Yur, men senga. Menga nimadirni ber, menga nimadirni ber. Nima bitta narsa? Naqatdan ber. Iyi, otorim ber. Ketdi, porlab tashlaymiz, cholamiz. Qara, bu qanaqa chiqishini. Zombi yo'q. Qani zombi? Mana. Keldi, keldi, keldi. Oldimda, oldimda. Orqamda. O'ldim. Bitta da o'ldirib qo'ydi. Ha, sen ham o'ldingmi? O'ldim. Video uchinchi qismi ham chiqadi endi. 10.000 kilometr baribir biz yuramiz, to'g'rimi? 10 marta kirib chiqamiz, 10 ta mashinada ketamiz. Ya. 10 ta benzin, 10 ta benzin olamiz. Ya bu ay benzin emas, bizning benzinimiz bor. Короче, ikkinchi qismi ham tugadi, uchinchi qismini ham qaramiz, короче. Bu mashina ozgina dam oltirish kerak edi. Sen o'lmadingmi? Qochib ketdi. U mashina, voy mashina 139 ga chiqib ketdi. Shu 10 ming kilometr yuraman men baribir. Давай, man o'lmagan bo'lsam sen yurasan. Bitta Yo'q, minus, hali bitta minus bor. Bitta dona minusimiz bor. Mengachi ana o'yin yaratuvchilar bunaqa deydi. Ana nima edi? Hech qachon zombilar quchoqlama deydi. O 9600, 9000. Lekin Давай, mashina man seni kuzatyapman. 10 mingga yetib bora olamanmi shu 91 anaqada? O yana mashina Bora yurib ketdi, olishing Aruz mumkin. mashina yurib ketdi. Ye, mashina. Nechinchi kilometr? 9999 bo'ldi, o'tdik. 10 ming. 10 ming. Qochinglar, qochinglar. O yangi aka, ay zombi. Voy mashina. Ay, bo'ldi, короче, video tugadi. To'g'rimi? Ozod. Bu 10 ming kilometrdan keyin necha kun? Man 12 ming kilometr yurganman. Mana. Voy, mana shu zombi desa, adlish yuraydi, do'stlar. Obuna bo'ling. Bo'ldi, короче, video tugadi, like bilan obuna bosamiz. Короче, keyingi videoda ko'rishamiz. Да. Necha kilometr yurdik? Yoki kommentariy farqlarni yozib qoldiringlar. Bu o'yinda любой 99 O, reverse o'ynaylik, reversedan gap beringlar bo'ldi.